Uydan chiqmasdan qanday bozorlik qilish mumkin? Albatta, onlayn. Bazarchik.uz. Arzon narxlar, yetkazib berish xizmati. Muhimi barchasi tez va qulay. Smartfoningizga maxsus ilovani yuklab oling yoki bazarchik.uz saytiga kiring. Ro'yxatdan o'tib, tanlab xarid qilishni boshlang. Istasangiz 93 389 1122 raqamiga qo'ng'iroq qilib ham xarid qilishingiz mumkin. Yetkazib berish xizmati Toshkent shahri bo'ylab. Bazarchik.uz. Qulay, tez va arzon. Ma'lumot uchun telefon 93 399 11 22. Bazarchik.uz, bu siz kutgan arzon va oson bozor.